gentlemen. Bu ham hali hammasi emas. Sizlar oldinda bizda yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek ikkita shart turibdi. Hozir ana shulardan biri STEM sharti bo'yicha sahnaga Guliston Davlat Universitetining bojalar jamoasini taklif qilamiz. Marhamat. Demak, hurmatli muxlislar, biz hozir talabalar hayotiga sayohat qilamiz. Biz birinchi sayohatimiz hozir dars jarayonlariga ko'ramiz. Salom bolalar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tushunmadim. Bu nima xol, a? Forma qani? Kalistik qani? Somka qani? Somka. Somka olib kelmabsan. Hech bo'lmasa, daftar olib kelsak bo'lmaydi, daftar. Omla, nima deysiz? Mana daftar. Voy beparasat, o'qimagan daftardan qoringa soladimi? Qanaqa madaniyatsan, tushunmagan ahmoq. Ikkinchi bunoq qilganingni ko'rdim, tushundingmi? Yaxshi, o'tirib olinglar. Tura o'rinda. Xo'sh, demak, yo'qlama qilamiz. Iya, tushunmadim. Jurnal qani, jurnal? Hoziroq keling. Hey, shoshma. Jurnal o'zimdan ketayin-tak. Bismillahirrohmanirrohim. Assalom. Demak, hurmatli muxlislar, biz sayohatimizni yana davom ettiramiz. Ari endi sayohatimizni yotoqxona hayotiga bog'ladik. Marhamat. Bayalar necha chiqursan-san? Chiqursan aka. I why? Necha chiqursan? Birinchi chiqursan aka. Voy, sen birinchi chiqursan, patta kursaklaringa turtilib ketding. Uzr, akajon, bilmay qo'ydim, uzr. Sharik. Nima o'sharik? E, sharik bilmar ekan. Anaqa. İy! Şarik de bular kamu. Hey! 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 Bobla yersin mi? Hey! Törtüncü kuşlar zor diye bayit. Törtüncü kuşlar zor! Yana bir tay! Törtüncü kuşlar zor! Mekanara, törtüncü kuşlar dörtüncü kuşlar zor diye bayit. To'rtinchi kurslardan ham uchinchi kurslar zo'r. Yig'lamay. To'rtinchi kurslar, uchinchi kurslar zo'r. Ey baqirmay bo'l. Ey Ishmatov, yana senmi? Taza cho'g'ga tegding sen ablah. Shasa qilmadimi? Shasa qilmadimi? O'z sen qo'rimga tushasan qani darsda. Ey ishnasa qilmay, hech qayerga. Uchinchi kurssan. Birinchi kurssan. Birinchi kurssan. Yo'q. Dekan hammadan krasavchik deb aytdi. Hayt. Dekan hammadan krasavchik. Demak, biz sayohatimizni yana davom ettiramiz. Ya'ni talabalarning bir kunlik kun tartibi. Marhamat. Xo'sh, talabalar, ssenariy bo'yicha biz uxlashimiz kerak. Qani hamma yo'q. Stop! Nima bu bardak, a? Nima bu bardak? Bu kvartiraku. Xo'sh, mayli, davom etamiz. Xo'sh, ssenariy bo'yicha ovqatlanishimiz kerak ekan. Ovqatlanamiz, bolalar. Stop! Stop! Nima bu palapartish? Nimasi palapartish? Aytdim-ku, kvartira dedi. Xo'p, bolalar, o'qishga kech qolyapmiz. Avtobus bekatga qarab yuguramiz. Xo'sh, bolalar, avtobusga qaraymiz. Qizlarga emas, avtobusga qaraymiz. Avtobus keldi, avtobusga chiqamiz. Stop. Nimaga avtobusga chiqmadilaring? Chiqmadik emas, sig'madik. Har kuni shu ahvol. 10 ta avtobus kelsa ham sig'maymiz. Xo'sh, bo'pti. Taksida ketamiz unda. Taksi to'xtatamiz. Taksi, taksi. Taksi. Tushunmadim. Sen nima deding hozir? Taksi dedingmi? Axir biz bor yo'q student bo'lsak, uchlik stipendiyaga biz bir oy yashasak. Sen bularni ustidan kulmagin. Nima bo'ldi? Qornim ochdi. Ana ko'rdingmi? Sen buni jilatding. Sen bu qora ko'zlarni ustidan kulmagin. Tushundingmi? Hali bulardan kelajakda katta-katta insonlar, buyuk-buyuk deganlar. Rektorlar chiqadi. Men
Men bunga ishonaman. Yutish yoki yutish. Shuter kvartira. Azizlar, hozir sahnada ko'rganlaringiz bor yo'g'i bir ssenariyadagi hazillar edi xolos. Aslida mustaqil yurtimiz O'zbekistonda yoshlarga juda ham katta e'tibor beriladi. Chunki O'zbekiston kelajagi buyuk davlatdir. Va mana shu buyuk davlatning yoshlari bu bo'jalar jamoasi. Rahmat azizlar, bo'jalar jamoasini guldiroq olqishlar bilan olqishlab qo'yasizlar azizlar. Rahmat. Biz esa davom etamiz. Demak, eslatib o'tamiz. Antiqa usul deya nomlangan shartimiz bo'yicha sahnaga navbatdagi jamoamizni O'zbekiston Davlat Jahon tillari universitetining bolalar jamoasini taklif qilamiz. Marhamat. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Jahonga toza jonmisan? Jonli ovoz kerak. Jonli ovoz nega kerak? Rostdan qishloqda konsert ko'pdi, svetoch qolyapti. A siz faqat fonogramma oladigan klient edingiz-ku. Rostda siz kerak, to'g'ri keltiramiz. Xurshid Rasulovga sotvorni borsin, ko'ring. Qo'y, rahmat. Antiqa do'konlar mana, kep qoling, antiqa buyumlar. Kep qolinglar mana. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yo'q, bilmadim. Sessiya yaqin, sessiya. Pul kerakmi? Pul ko'p o'zimda. Nima ishton kerak, ishton. Ishton. Mana ishton. Davlat to'xtang. Kep qolinglar mana, antiqa buyumlar bor mana, kep qolinglar. Tezdiruv. Etiya Genrix. Genrix? Sasha. Sasha? Da, da. Oo, Sasha. Sasha jonim, Sasha qizgaldok. Ne, Lola, Lola jonim, Lola qizgaldok. Короче, sizlarda antiqa narsalar bor ekan, biz nega jamoa futbol o'ynamoqchida, kimga murojaat qilsak bo'ladi? Genrix, siz yaxshisi birinchi bo'lib o'zbek tili o'qituvchisiga murojaat qiling. Oo, rahmat. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi. Men doktor deyman. Men savdogarsizmi? Menga bemor kerak, bemor bormi sizlarda? Shunaqa bemor bo'lish kerakki, shunaqa ko'p kasal bo'lish kerak, lekin o'lmaslik kerak. Haftada 3-4 martalab appendisit bo'lish kerak-da, shunaqa bemor bormi? Siz doktor deymisiz? Ha? Kasal kelgan shunaqa ko'p. Kep qolinglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Uzunroq yubka kerak edi. Singilim, uzunroq yubka olish uchun oldin bir 100 gram mushna sotib oling. Aka, gapmalatirmang. Uzunroq yubka bormi? Bor ana, bozor to'la uzun yubka. Toshimni olsasan ham. Kep qolinglar mana, antiqa narsalar, kep qolinglar. Oo, sanmagin, sanmagin, yaxshimi sizlaringiz, yaxshimi uydagilar, yaxshimi sog'-salomat o'tiribmisiz? Yaxshi tashkil bo'lgan, pakka bordi, makka bordi, bormadingiz? Gaplangan, nima uchun gaplamaysiz? Gaplang. Sizga nima kerakligini bildim. Mana, Toshkent shivasi. Bo'lakan o'ke. Kep qolinglar mana, antiqa do'konlar, antiqa buyumlar mana, kep qolinglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Menga shunaqa o'qish kerakki, kontraktim 230 ming, stipendiyam 7300 bo'lsin. Siz ko'p kino ko'rasizmi deyman? Qoling, rejissyorlarga uchrasha qoling. Ha,
Assalomu alaykum. Men mana shu millini madanat saroyi bo'laman. Anaqa konditsioner kerak edi. Konditsioner? Aha. Qishda kela qoling. Rahmat. Nima siyar konditsionermi? Yo'q. Nima vijdonmi? Yo'q. Yubka kerakmi? 200 ming joy kerak. Boring yo'q o'tingda. Kelib qolinglar mana shu qobiliyatlar egasi nega mana kelib qolinglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men tarakanman. Haraka? İki konandı, iki vaktere girelim. İki vaktere konu gelmene, öyle bakıyorum. Öpey, koray! Sana oğlu dümen vurmadı. Ben bu evde, madene saroyu bulama, kanserler mi buldu? Yaz da gene. Kep kalıyla bana, kapıyımlar bana, kep kalıyla. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Taksici. Yok. Taksiciman. Hoş. Ben Kaşkadağ'dan Toshkent'e gitmeden taksici. Kaşkadağ'da odam hak geçiş gereği yok. Odam gereği. Roman. Siz Kaşkadağ'dan Toshkent'e hak gelişten odam hak geçiş gereği. Assalomu alaykum. Studiya mikrofonlar qarshisida Tavron Kabulov. Assalomu alaykum. Sizga nima kerak? Menga litsenziya kerak edi. Litsenziya? Litsenziya menga ham kerak. Million bersangiz ham litsenziya ola olmaysiz. Kep qolinglar mana. Kep qolinglar mana, kep qolinglar. Assalomu alaykum. Adashdingiz. Adashdingiz meni botga o'tarib. Tanımadınız mı? Yok, tanımadım. Sitara mı? Ben Bahadır mı? Ay Sitara Ali Mcan mı? Ben Bahadır İskender mi? Tanıma yapsız mı? Yok, tanım. Ay, Ali Ortacanım ben. Ha, Ali Ortacanım. Orta Ortacanım mı var aslında? Tanıyım ben, sizi tanımıyorum. Canım koduk için. Koduk satarsın mı? Ha. Aka, Ulug'bek Rahmatullayevni klipini ko'rganmisiz? Sherzod men bilan. Sherzod men bilan qolarkansiz. Ha, bu joylar artilgan, ketavering. Xullas, men aktrisa bo'lmoqchiman. Bitta siz qolmadingiz aktrisa bo'lmagan. Menga ozgina talant bilan e'tirof bering. E'tirof qilmoqchimisiz? E'tiroz olsangiz bo'lmaydimi? Yo'q, men bir aktrisa bo'lmoqchiman. Ismingiz nima? Sitora Alimjonova. Men familiyam g'alatida bo'lmaydi. Mana mana bu talant. To'g'ri mikrofon. Faqat bir shart bor. 4 ta kinodan 5 tasi chiqmaysiz, mana. İki yılda bitti ki öyle çıkmıyor. Bunu yap kameranı aldım, ben de kaskı tutup gidiyor. Yap kalıyla bana. Bro keladı, magazinçilerin peyin kaskı. Bro keladı vicdan soruydu. Bro keladı uzun yükke soruydu. Bro keladı talant soruydu. Ve hürmetli haridorlar. Bir ota-onaga bo'lgan bir mehr, muhabbat omborimizda tiqilib ketgan. Shundan ham ozgina ozgina olib yuringlar. Ishonch, sado, vafo, muhabbat, keksalarni qadrlash. 5 yildan beri hech kim olmaydi, to'lib ketdi. Nima shulardan ham xarid qilib turinglar. Baraka, sistem shartida 5 kishi sahnaga chiqish kerak edi. Mana 5 kishi bo'lsa chiqib turing. Bolalar jamoasi. Rahmat.
azizlar, bolalar jamoasiga Guldiroz qarsagilar.